Hello, Murad. Assalomu alaykum. Hurmatli BGTV kanalining obunachilari, bugun biz afsonalar vodiysidamiz. Juda ham katta favor ochildi bu yerga, juda ham katta miqdorda. Nima qilasiz? Albatta, hammasini videolar davomida qo'yamiz va ko'rib bahramand bo'lasizga umidamiz. Mehnatimiz evaziga like tugmasini bosib qo'yasizga umidamiz. Soqol va sochlaringiz o'smay qolgan bo'lsa, endi bu muammoingizni Minoxidil bilan hal qiling. Minoxidil sinalgan, toza va albatta ishonchli mahsulotni barcha soqoli chiqmagan yigitlar va sochi to'kilgan erkak va ayollarga tavsiya qilamiz. Zakaz qilish uchun shu raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda tovarni qo'lingizga olganingizdan so'ng pulini berasiz. Bizda shuningdek 1 oyda 10-15 kg semirtiradigan, 2 oyda 15-20 kg ozdiradigan, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, varikoz, psoriaz va qorindagi gijjalarni 100% yo'qotadigan mahsulotlar ham bor. Sofsavdo.ru ishonchli hamkor.